Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, keyingi zakazlarimizni to'rtta to'rtta rom daburlari bilan Oltinko'l tumaniga olib keldik. Akamiz chiroq qilib solgan ekan, mana endi ichkarilarni hozir ko'rsatamiz. Tashqarini akva qilib olgan ekan. Biz ichkariga MDFlarni olib kelib o'rnatib bo'ldik. Inshaalloh Xudo xolasa mana ko'rib turishinglar mumkin. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Shu romlarimiz high-tech fasonda, akamiz shuni tanlovdi. Shuni qilib berdik. Ichkari daburlari bilan bo'ldi hammasi. Mana romlarimiz, mana eshiklarimiz, Xudo xolasa. Bu beliga eshik qisib qolmasligi, pemni qisib qolmasligi uchun biz beliga yog'och qo'yib qo'yganmiz. Zazor o'zini holatida qoladi. Mana juda ham chiroyli chiqdi. Daburlar bilan yaxshi bo'ldi, Xudo xolasa. Ochilib yopilishlari ham, zamonlar ochilmasa, zamonlarda ham juda ham yaxshi baquvvatlardan qo'yganmiz. Mana kalitlarni ham 5 tada yaxshi. Daburlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ichki tarafi daburlari. Padog'onni ham o'zidan qilib berdik. Mana bemalol ochilib yopilishlari ham o'rtada bitta qanot ochilib yopiladi. Eshigimiz ham Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish ustanovkasi ichida. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib qo'yamiz. Kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqa olasizlar. Rahmat, salomat bo'linglar.